Bozor. Ming yillarki qitalarni bog'lagan, madaniyatlarni boyitgan va iqtisodlarni gurkuratgan go'sha. Tarixan bozor va savdoni erkaklar yuritishgan. Bugun bu holat o'zgarmoqda. Endilikda O'zbekiston bozorlari ramzi ayollar. Bozorlardagi matolar, liboslar, kashtalar hamisha o'zbek ayollarining ijodkorligini namoyish etib kelgan. Bugun esa bu bozorlar ishbilarmonligini ham ko'rsatmoqda. Mani ismim Nargiza, men 10 yildan beri shu savdo bilan shug'ullanaman. 33 yoshdaman. Men birinchi yoshligimda o'zim tikib, o'zim sotardim. Oyjonimga qarashardim, keyin shu narsaga, shu biznesga kirib ketdim. Bishkek bozori bor, o'tta durdi, katta optim bozori. Kim kechaklar olib kelamiz. Hozir u o'z do'koniga ega. Ammo 10 yillik savdoshi oson kechmagan. Boshda biz ishlayotgan paytda dokumentlar qilganmiz. O'sha paytda bizda musodaralar bo'lgan. Hech qachon ko'kartirishmagan. Nalogilar anaqa bo'lib ketgan, osmonga chiqib ketgan o'sha paytda. Nima dedimda, o'tib ketgan, ana qo'riqchini qo'rqqanda savdogarlar qo'rqib ishlashgan. Hozir endi Xudoimga shukr, hozir mana ishlayapmiz. Ular kela olmaydi, dokumentimiz joy-joyda. Bozor endi hozir masalan ishlamasangiz bo'lmaydi, pul topmasangiz bo'lmaydi, harakat qilmasangiz bo'lmaydi. Shuning uchun bozorga kirib yomon bo'lganim yo'q. Bozor, savdo baribir yaxshi. Men tavsiya qilaman ayollarimizga. Bozorchilar shallaqi bo'ladi deb gapirishadi-ku. Unaqa emas-da, hammasi ham bir xil emas-ku. Uy oldim, mashina oldim. Hamma kerakli narsalarimni qilib, endi farzandimning kelajagi uchun yana ham intilmoqchiman. Tarixan kamsonli ayollar non, ko'kat yo biror ovqat sotishgan. Biroq 1991 yili Sovet Ittifoqi va u bilan birga iqtisodi ham quladi. Aksar ayollar ishlagan yirik korxonalar yopildi. O'zbek ayoli xuddi shu davrlarda oila boqish va ish topish mas'uliyatiga yuz tutdi. 5 yil, 6 yil oldin ayollar tadbirkorligiga deb tahlil qilsangiz, kichkina bir ishlab chiqarish, kichkina tikuvchilik, xizmat ko'rsatish shoxobchalardan iborat edi. Hozir ayollarimizni kirib kelmagan sohasi yo'q. Ximiya mahsulotlarini ishlab chiqaradigan shampun, gel juda murakkab ishlab chiqarish jarayonini talab qilinadigan bir jabhalarda ishlashadi. Savdo aksar yirik shaharlarda qiziydi. Biroq qadim ipak yo'li bo'ylab san'at va sanoat rivojlangan hududlar bor. Marg'ilon ham tarixiy, ham zamonaviy hunarmandchilik markazi. Bu shaharda qadim savdo yo'liga nom bergan eng muhim ashyo ipak matolari to'qiladi. Ayol hunarmandlar ishi nafaqat bozor va do'konlarni bezagan, balki iqtisodlarni ham yurgizgan. Ipak yo'li bozorlarida qo'shimcha ish o'rinlarini yaratgan. To'g'risi hozir ham xuddi shunday. Bozor har kim o'z omadini sinab ko'radigan joy. Kimdir qimmatbaho do'kon yuritsa, boshqa biri non yoki pista sotib oila boqadi. Assalomu alaykum. Hormanglar. Xush kelibsizlar, salomat bo'ling. O'zim ismim Gulsanamxon. 5-6 yildan beri shu nom bilan shug'ullanamiz shitta bozorda. O'zimiz do'kondan chiqardi o'zimiz mahsulotlar. 8 da chiqib, kechki payt 5 da kirib ketiladi. Kuniga qanchalik pul topasizlar? Har xil, endi bizga 200 so'mdan pul qoladi. 200 ta, 100 ta, 100 ming, 200 ming pul qolaveradi. Qishni sovug'i bor, yozni issig'i bor, qiyinmasmi? Qiyin, endi tirichilik shu-da. Shitta biz, qiyin bo'lsa ham endi chidaymiz. Tirichiligimiz shu. Aslan bolaligingizda kim bo'lishni orzu qilgandingiz? Messestra bo'lishni xohlaganman, endi mablag'imiz bo'lmagan o'sha paytda. Shuning uchun bozordamiz. Bozordagi ayol O'zbekistonda hamon bahs mavzusi. Ayol kishi sotuvchi qotgan joyga kirsangiz, juda ham erkin his qilasiz o'zingizni. Bemalol kiyib, yechib, juda ham yaxshi ayol kishi do'kon ochib, biznes qilgan juda ham yaxshi deb o'ylayman. Mana masalan,
bozorga chiqib, savdo qilishni qilgan bo'lardim. Ayol kishim ishlasin. Ishlamasin demaymanmi? Ishlasa naviyami ham yaxshi. Faqat men bozorda bas demoqchiman, xolos. Ayol kishining o'ziga og'irdi, masalan, yuki og'ir bo'ladi, yuki og'ir bo'ladi. Ayol kishi uchun qiyin. Shuning uchun nazarda tutib aytayapman. Biroq qator ayollarning maqsadi yolg'iz shu kichik savdo qiyinchiligini yengish emas. Bugun mintaqada 100 minglab ayollar savdo sotib qilib, nafaqat oila boqishyapti, balki qadim ipak yo'lini jonlantirishmoqda. Zotan ipak yo'lini qayta tiklash Osiyoda ham, Yevropada ham hozir yangi ulkan orzu. Bu orzu esa ayollarsiz amalga oshmaydi.